Serqash tamlik qo'rma kebab chöp tayyorlashni o'rganaylik. Qo'llash yuzidan ko'plab yurak besib qo'yishinglarni alt raqamini ko'plab aytib qo'yishinglarni tuvanchilik bilan so'rayman. Aldı bilan juzini, ya'ni shatarini 10 minut atrofida suvga chilab rangini chiqarib olamiz. Ondan muvofiq miqdordagi unga ozroq tuz qo'yib, shatari suvi bilan qattiq xamir yug'uramiz. Yug'urib bo'lgan xamirni 10 minut atrofida tindiramiz. Ondan go'sht bilan piyozni ko'k qizilmishini to'g'rab tayyorlab olamiz. Muvofiq miqdordagi mogonni chang siqib suyini chiqarib yetamiz. 10 minutdan keyin xamirni elib no'g'ush bilan nepiz yayimiz. Yeyib bo'lgan xamirni no'g'ush quyilgan filmni ko'rsatilgandek qatlab olamiz. Ondan chöpning kengligini filmni ko'rsatilgandek holatda kesib tayyorlab qo'yamiz. Qozonga moy qo'yib, moy qizig'anda piyoz bilan go'shtni silib pishguncha qo'raymiz. Go'sht sag'rib pishgandan keyin suyini siqib olgan mogonni silib, yana 3 minut atrofida qo'raymiz. 3 minut atrofida qo'rib olgandan keyin o'tni o'chiramiz. Qozonga suv qo'yib, suv qaynaganda chöpni silib pishirib olamiz. Ondan sonra o'tini ichib ko'k qizilmishni silib, muvofiq miqdorda tuz hamda zir silib, 1-2 qo'ribli chöpni solamiz. Hamda chöpni 3 minut atrofida qo'rayib, taqsiga elib iste'mol qilsak bo'ladi. Texnik yaxshi mazmunlardan huzurlanmoqchi bo'lsangiz, bosh surtimni besib meni qo'shib oling.